بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزلر أول صحبة لرمزة مذهب باشمز أبو حنيفة إمام أعظم رحمة الله عليه حق لرداء ulamolarimiz, faqihlarimiz, muhaddislarimiz va buyuk zotlarni iliq so'zlarini, u kishiga xolisona bildirgan yuksak baholarini, baholi qudrat qisqacha zikr qilib o'tgan edik. Albatta, guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlaridek, insonlarning ichida har xil insonlar chiqar ekan. Ba'zilar imkoniyat bo'lganda ulug'larni haqlariga ham hatto malomat toshini otishlikka harakat qilar ekanlar. Ular hatto sahobalarni haqlarida ham yaxshi so'zlarni aytmaganlar. Ibn Asokir rahmatullohi alayh aytadilar: "Ulamolarning go'shtlari zaharlidir. Kim ulamolar haqida yomon gumonga borsa, uning hayotining xotimasi yomon yakun topish xavfi bor", dedilar. U insonlar ulug'larning haqlariga, ulamolarimizning, faqihlarimizning haqlariga malomat tani bildiradigan insonlar, ularni obro'larini hech qachon kamaytira olmaydilar, balki o'zlariga zarar qiladilar. Buni hayotimizda misollarni juda ham ko'p ko'rdik. Hatto ular yuqorida aytganimizdek sahobalarni ham shanlariga yaxshi so'z aytmaganlar bor. Vaholanki Alloh taolo sahobalarni haqqiga noto'g'ri so'zni aytadiganlarni soqov qilib qo'yishlikka qudrat yetadigan zot. Imom Shofiy aytadilarki, nima uchun Alloh taolani shunday qilmadi? Balkim hikmati u zotlar o'tganlardan keyin ham, vafot etganlardan keyin ham ularga savob yetib borishligi uchun Alloh taolo balkim shunday qilgandir. Ulug'larimiz, faqihlarimiz to'g'risida ham inshaalloh ana shunday niyatni qilamiz. Ulamolarimiz nima uchun o'sha ba'zilar mazhab boshlar to'g'risida yomon gumonga borganlar, noto'g'ri, nojo'ya so'zlarni, ta'na malomatlarni qilganlar degan savolni, sabablarini o'rganib chiqqanlar. Birinchi sababi johillik, bilmaslik. Inson birov haqida gapirishlikdan oldin haqiqatini yaxshi bilishlikka harakat qilish kerak. Bilmasdan birovni haqqiga ta'na etish, noto'g'ri gumonlarni qilish mutlaqo shariatimizga xilofdir. Buni biz yuqorida aytganimiz ana shu Avzoiy, buyuk faqih Avzoiyning hayotlaridan misol bilan ta'kidlasak bo'ladi. Avzoiy, Imom Avzoiyga o'sha noto'g'ri xabarlar yetib borganligi uchun, haqiqatidan, xabarning haqiqatidan uzoq bo'lganliklari uchun Imom Azam to'g'rilarda yaxshi fikrda emasdilar. Qachonki u zotni ko'rganlaridan keyin, ham suhbat bo'lganlaridan keyin Imom Azamni yaxshi ko'rib qoldilar va Imom Azamdan rivoyatlarini qabul qiladigan bo'lib qoldilar. Bunga o'xshagan misollarni ko'plab ko'rishligimiz mumkin. Ikkinchi sababi ular badgumon, yomon gumon qilish, ular ulug'larimizni haqqiga ta'na malomat aytishlarining sababi, ikkinchi sababi bu hasad, ko'rolmaslik. Inson zoti borki, insonning tabiatida ana shu hasad degan narsa bo'ladi. Hasadni kimga qiladi? Hasadni bir narsasi bor insonga qiladi. Hech narsasi yo'q, bir obro' e'tibori yo'q, na ilmi bor, na boshqasi bor, insonlarga birov hasad ham qilib o'tirmaydi. Hasad avvalambor o'sha ko'proq zamondoshlarda paydo bo'ladi. Dinimizda hasad qoralangan illatlardan hisoblanadi. Ulug'larimiz so'zlarida deydilar: "An-nasu fi Abi Hanifata hasidun aw jahilun." Abu Hanifa Imom Azam rahmatullohi alayh haqida gumon qiladigan, ta'na aytadigan odamlar yoki hasadchi yoki johil odam, bilmaydigan odamdir, dedilar.
Ana shu hasad va jaholatdan inson uzoqlashsa, albatta Imom Azam rahmatullohi alayhini u inson muhabbat qo'yib yaxshi ko'rib qolishligi haqdir. Ular ana shunday badgumon qilishlari, yana ta'na ma'lumot yetkazishlariga asosiy sabablardan biri bu aqidani har xilligi. Aqida har xil bo'lgandan keyin bir aqidadagi inson boshqa aqidadagi inson to'g'risida hech qachon yaxshi gapirmaydi. Aqida ana shunday kuchga ega narsa. Imom Azam ulug'larimiz to'g'risida noto'g'ri gapni gapiradiganlar, ta'na ma'lumot qiladiganlarni aqidasini o'rganadigan bo'lsak, asosan ular mu'tazililar yoki xavorijlar yoki rofiziylar va boshqa adashgan guruh noto'g'ri aqida sohiblari bo'lganligini biz guvohi bo'lamiz albatta. Imom Buxoriy to'g'rilarida ham xuddi ana shunday narsa o'tgan. Imom Buxoriy to'g'risida Abu Hatim va Abu Zar'alar Imom Buxoriyni hatto ta'na ma'lumot qilib, u kishini roviylari, u kishini hadislari matruk dedilar. Matruk degani u kishini hadislari tark qilinadi, olmaymiz deb ularni roviylardan rivoyat qabul qilmaydi. Hatto Imom Buxoriyni haqlariga ham ana shunday deyishlikka jur'at qilganlar. Nega desalar, chunki Qur'on lafzi to'g'risida Imom Buxoriy ana shunday noto'g'ri gapirgan degan ular ma'lumotni qilishadi. Vaholanki Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi Qur'onni lafzi to'g'risida aytgan aqidalari, aytgan so'zlari aynan ahli sunna va jamoa mazhabiga ta'limotiga muvofiq so'zni, fikrni aytganlar. Buni hamma ulamolar tasdiqlaydi. Hatto ular shu darajada jur'at qilishdi. Imom Ahmad ibn Hanbalga mujassimalar ta'na ma'lumot aytishdi. Mujassimalar degani Alloh taologa a'zolarni isbot qiladigan jism deb a'zolarni xuddi insondek a'zolarni isbot qiladigan qavmlarga aytadilar. Imom Ja'far Sodiq rahmatullohi alayhi rofiziylar ta'na qilishdi. Ana ulug'larning hayotlari ana shundan iborat. Hatto shunday zotlarga ham hayotlarda ba'zi bir insonlar ta'na ma'lumotlar qilishgan. Shuning uchun Imom Azam rahmatullohi alayhi haqlarida ham ta'na ma'lumot qiladiganlar o'shalarni qatoridagi bir insonlardir desak to'g'riroq bo'ladi. Alloh taolo ana shunday ta'na ma'lumot qiladigan insonlar haqida Qur'oni Karimda nima degan? Bismillahir rohmanir rohim. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا مؤمن ومؤمنalarga ular qilmagan ishlarini ular qilmagan ishlari bilan aziyat beradiganlar o'zlariga bo'hton va ochiqdan ochiq gunohni yukladilar. Mo'min mo'minalarga qilmagan ishlar bilan bular shunday qildi deb ta'na ma'lumot aytadiganlar o'zlariga zarar qiladilar. O'zlari bo'htonchi bo'ladilar. O'zlari ochiqdan ochiq gunohkor bo'lishliklarini Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilgan. Hadis Qudusida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis Qudusida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dedilar. Qolallohu من آذى وليا فقد آذنته بالحرب كم mening do'stimga bir valiga azor yetkizsa unga men urush e'lon qilaman unga men jang e'lon qilaman dedi Alloh taolo. Demak valiga Alloh taoloning do'stlariga azor beruvchilarga Alloh taolo o'zi jang ochishligini e'lon qildi. Bu Alloh taoloning do'stlarini valilarini qanchalik himoya qilishlari. Imom Shofi'i rahmatullohi alayhi aytadilar. Agar faqihlar Alloh taoloning valisi bo'lmasa, demak yer yuzida valilar yo'q ekan dedilar. Alloh taoloning valisi degan nomga sharafga faqihlar haqiqiy loyiq insonlardir. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bir so'zni aytibdilar. Man aza faqihan faqad aza rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. ومن آذى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد آذى الله عز وجل.
kim bir faqihga aziyat yetkazsa, azor bersa, u Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga azor yetkazdi. Kim Rasulullohga azor yetkazsa, aziyat yetkazsa, u Alloh taologa aziyat yetkazgan bo'ladi dedilar. Demak, faqihlar, ulamolar, ulug'lar to'g'risida gapirishlikda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Ular ta'na ma'lumot aytishlariga yana bitta sabab, sabablardan yana bittasi bu ta'assub. Bir narsani mahkam bir fikrni ushlab oladi, boshqa fikrni tan og'izi kelmaydi, eshitgisi ham kelmaydi. Ana shu fikrga aniqlik kirgizishlikni ham istamaydigan holatlar tarixda juda ham ko'p bo'lgan. Xatib Bag'dodiy o'zlarini Tarixul Bag'dod kitoblarida bir qancha ana shunday Imom Azam rahmatullohi alayhi tarjimai hollarini yozgan boblarida bir qancha o'z zotiga loyiq bo'lmagan so'zlarni zikr qilgan. Haqiqatini tekshirib, hatto haqiqatni o'rganmasdan ham kitoblarga bitib qo'ygan holatlari bo'lgan. Ibn Abu Mushirdan rivoyat qilinadi. Sanaba bin Amr qozi minbarda turib Alloh taolo Abu Hanifaga rahm qilmasin. Chunki u Qur'oni Karimni maxluq degan birinchi kishidir deb aytgan so'zini ana shu kitoblarida zikr qilganlar. Alloh taoloning marhamati ba'zi insonlarga ulug'larning hayotini, haqiqatini o'rganib, ularni himoya qilishlik sharafini, darajasini ato qilib qo'ydi. Ana shunday zotlardan biri Imom Muhammad Zohid Kavsari rahmatullohi alayhi bo'ladilar. Xatib Bag'dodiyga ana shu Imom Azam to'g'risida aytgan noloyiq so'zlarning hammasini bitta-bitta tekshirib, haqiqatini bayon qilib Ta'nibul Bag'dodiy, Ta'nibul Xatib. Ta'nibul Xatib degan alohida kitob yozganlar. Ya'ni Xatib Bag'dodiyga ta'na, u kishini fikrlarini to'g'rilab qo'yish ma'nosida alohida kitob bayon qildi, kitob yozdilar. Ana shu kitoblarida aytgan so'zlarini Imom Azam rahmatullohi alayhi to'g'rilarda aytgan noloyiq so'zlarni bitta-bitta tahlil qilib haqiqatini bayon qilganlari bor. Biz o'sha yuqorida aytilgan rivoyatni haqiqatini o'z zot kitoblarda keltiradilar. Ibn Asokirdan qilingan rivoyatda o'sha xatib minbarda turgan inson Abu Fulonga Alloh taolo rahm qilmasin, u Qur'oni Karimni maxluq degan birinchi kishidir degan rivoyatni keltiradilar. Ibn Asokir. Ibn Asokirni tarix kitoblarida ana shu haqiqat bayon qilingan. Abu Fulon degan, Abu Hanifa demagan. Rivoyatni haqiqati o'zi bu yerda. Abu Hanifa degan narsadan Abu Fulon degan narsa mutlaqo uzoq narsa. Mana bu haqiqatni yaxshi bilib qo'yish kerak. Ana shu bu so'zimizni ta'kidlaydigan isbotlagan narsa butun ulamolar ana shu mazmunni ana shu tushunchani yozgan, bitgan, o'rgangan butun ulamolar Qur'onni maxluq degan birinchi kishi Ja'd bin Dirham to'g'risida ittifoq qilganlar. Hammalari ana shu Ja'd bin Dirham aytgan birinchi degan so'zda ittifoq qilganlar. Demak, Imom Azam rahmatullohi alayhi bu fikrdan, bu aqidadan mutlaqo uzoq zot bo'lganlar. Qolaversa, bu so'zni aytadiganlar bu Mu'tazili mazhabidagilarda fikri. Imom Azam rahmatullohi alayhi Ahlus Sunna val Jamoa mazhabini buyuk imomlari hisoblanadilar. U kishini haqlariga bu narsani aytish, bu tuhmatni qilish mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Ana Xatib Bag'dodiy ilmiy omonatga ana shunday e'tiborsiz yondashganliklari bundan ma'lum bo'ladi. Hatto shu darajada e'tiborsizlik bo'lganki, yana bir misol keltiradigan bo'lsak, Usmon Battiy degan zot o'tgan. Bu kishi Basrada faqih bo'lgan zotlardan bo'lgan.
u kishi ko'p fatvolarda bergan fatvolarida sahobalarni ijmolariga qarshi ijmolariga xilof bo'lgan fatvolarni berganlar. U fatvolar Imom Azam Abu Hanifaga yetib kelgan paytda xato qilganlarini, noto'g'ri fatvo berganlarini Imom Azam bir necha bor ta'kidlaganlar, aytganlar. Shunda bir aytgan so'zlari bor ekan. Law adrakani al-battiyu la akhadha bi kathirin min aqwali. Agar batti meni oldimga kelganida, meni topganida, meni ko'p so'zlarimni qabul qilgan bo'lar edi, deganlar. Ana shu iborani law adrakani al-battiyu degan iborani Xatib Bag'dodiy Tarixul Bag'dod kitoblarida law adrakani an-nabiyyu deb yozib qo'ygan. Buni ahli ilmlar juda yaxshi tushunadi. Batti degan so'z bilan nabi degan so'zni yozilish imlosi bir xil bo'ladi. Uni farq qiladigan narsasi ana shu nuqtalarda xolos. Ana shu nuqtasini o'zgartirganda batti degan so'z nabi bo'lib qolyapti. Ma'nosi shu darajada g'alat bo'ladiki, agar payg'ambar meni topganida meni so'zlarimni ko'pini olgan bo'lardi. Degan ma'no chiqadi. Juda og'ir bu, juda g'alat. Katta xato bo'lgan ma'no. Buni o'sha hamma tushunib turgan ma'no. Bu so'zlarni ma'lum bo'ladiki, olimlar ham qabul qilmaydi, johillar ham, hatto ilmsizlar ham bu so'zni qabul qilmaydi. U so'z Imom Azamdek zotdan chiqishligi mutlaqo haqiqatga xilof. Ana shu darajada ilmiy omonatga xiyonatlar ba'zan bo'lgan. Demak, mana bunday holatlarni o'rganishlikda haqiqatni izlashlikka to'g'ri keladi. Ba'zi bir kitoblarda, tarix kitoblarda ko'p narsa yozilgan. Kitobni ko'rib, mana bu kitobda mana bunday yozilgan ekan, deb ergashib ketilavermaydi. Ayniqsa ilmsiz odamlar o'sha kitoblarni ba'zi bir shunaqa noloyiq so'zlarni ko'rib qolganlarda ustozlarga olib borib, shu kitob to'g'rimi? Mana shu kitobda aytilgan narsa to'g'rimi? Deb haqiqatini bilib olishlikka harakat qilishlari kerak. Demak, suhbatimizdan xulosa qiladigan bo'lsak, buyuk imomlarimiz haqida yaxshi so'zlarni aytish bizlar uchun faxr, bizlar uchun sharafga aylanish kerak. Qolaversa, buyuk imomlarimiz, ulug'larimizni haqida yaxshi so'zlar aytish bu ajr savob, bu daraja bu. Ular haqida ta'na aytish, ular haqida nojo'ya so'zlarni qilish, ular haqida badgumonlik qilish, yomon gumonga borish savob degan joyi yo'q. Savob degan joyi yo'q. Ayniqsa hozirgi davrda ba'zi bir ozgina ilmda tetapoya qilgan bolalar, yigitlar ulug'larni haqida gapirishlikda juda ehtiyot bo'lsinlar. Juda ehtiyot bo'lsinlar. Bilmasdan gapirishga mutlaqo haqlari yo'q. Qolaversa, Imom Azam rahmatullohi alayh hijratni 150-yil vafot etganlar. Orada mana qancha yil o'tdi? Salkam 1300 yil. Vafotlaridan keyin 1300 yil o'tdi. Bu 1300 yil ichida bu juda katta tarix. Qancha-qancha kitoblar yozilgan. Qancha-qancha ulamolar o'tgan. Va shu bilan birga qancha-qancha ta'na ma'lumot aytuvchilar o'tgan. Shuning uchun bu masalada juda ehtiyot bo'lish kerak. Imom Azam rahmatullohi alayhining ta'limotlarini, mazhablarini bizlarga keltirgan zot Abu Hafs Kabir Buxoriy rahmatullohi alayh bo'ladilar. Ana shu ta'limot o'sha davrda bizlarning yurtimizga kelib o'rnashib qoldi. Xalqimiz ana shu ta'limotni angladi, o'rgandi, ana shu ta'limotni rivojlantirdi. U ta'limotni rivojida ulug'larimiz, ajdodlarimiz juda ham katta xizmatlarni qilishgan. Imom Azam rahmatullohi alayhining ta'limotlari, mazhablari diyorimizga kelib o'rnashib qolganligi, shu joyda rivoj topgani avvalambor Alloh taolaning bizlarning xalqimizga ko'rsatgan katta marhamatidir. Va Alloh taolaning katta ne'matidir. Endi mazhabda yurish masalasini gapiradigan bo'lsak, mujtahid kim? Mujtahid ulamolarimiz mujtahidlarni shartlarida shunday shartni qo'yadilar. Mujtahid odam Qur'onni to'liq bilsin. Hadis ilmini to'liq bilsin. Sahobalarning hayotlarini to'liq bilsin.
to'liq bo'lsin. Fiqh usullarini to'liq bo'lsin. Qiyosni to'liq bo'lsin. Lug'at ilmini to'liq bo'lsin degan shartni qo'yadilar. Ana tasavvur qilaylik, shunday shartlarga bugun yetishgan, munosib bo'lgan kishini ko'rishimiz mumkinmi? Ana mujtahid ana shu shartlarga, ana shu shartlarni o'zida jam qilgan zot. Endi ana shu mujtahid ikkiga bo'linadi. Mujtahid fi shar'a, mujtahid fi madhhab. Shariatda o'zlarini usullarini tuzgan. Xuddaligi to'rt mazhab imomlaridek o'zlari mustaqil manbalardan hukm ijtihod qilib chiqara oladigan zotlar. Bular o'sha mujtahid fi shar'a qatoriga kiradilar. To'rt mazhab sohiblari shunga misol. Mujtahid fil mazhab degani o'sha mazhabi asosida hukm chiqarishlikka layoqatli mujtahid degan. Bularga misol, bularga kiradiganlar Abu Yusuf, Imom Muhammad va Zufar rahmatullohi alayhimlarga o'xshagan mujtahidlarimiz. Mujtahid bo'lsa ana shu ikki toifa mujtahiddan bo'lsin. Agar unisiga ham, munisiga ham layoqatli bo'lmasa, u odam muqallid bo'ladi. Muqallid degani bir mazhabga taqlid qiluvchi degan. Biz muqallidmiz. Bir mazhabga taqlid qiluvchilardanmiz. Inson o'zini maqomini bilish kerak. Inson o'zining darajasini bilish kerak. Inson ulug'lar, mujtahidlar to'g'risida hukm chiqaruvchilar to'g'risida gapirishlikdan oldin o'zini ichidagi ilmini bir taroziga solsin. Unda nima bor? U nima bildi? Faqihlar biladigan narsalardan unda nima bor? Deb agar o'zini ilmini taroziga solsa, mana bu insofdan bo'ladi. Shuning uchun bugungi kunda olimlarni oldiga qo'ygan maqsadlari ilmsiz yoshlarni yo'ldan ozdirib, mazhabda yurish yo'q shariatda. Bu mazhab nima? Bunda xato qilgan, mana bu hadisni olmagan deb ularni miyasini aynitishlikni o'rniga balki o'shalarga to'g'ri nasihat qilib, yo bu mazhabda yurish bu sohibi mazhablarni, faqihlarni chiqishi Alloh taoloni bu ummatga katta marhamati, katta rahmati deb tushuntirsalar yaxshiroq bo'ladi. Chunki u zotlar shariatga, islomga xizmat qilib, aynan o'sha biz qabul qila oladigan darajaga shariatni, darajada shariatni bayon qilib tayyor qilib ketdilar ahkomlarni. Biz yana bugun o'zimizni qiynab, oyatni, hadisni oldimizga qo'yib olib, bu oyatdan mana bu hukm, bu oyatdan bu hadisdan mana bu hukm chiqadi deb o'zimizni ozgina ilmimizga takya qilib suyanib masala chiqarib olishlikka hech qanday ehtiyoj yo'q. U tayyor. Ulamolarimiz, faqihlarimiz, mazhab boshlarimiz uni tayyor qilib berdi. Ularning xizmatlarini ulamolarimiz shunday qiyosladilar, shunday o'xshatdilar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Kufaga keldilar. U kishi fiqh ilmini urug'ini ektilar. Shogirdlari Alqama bin Qays u ekinni sug'ordilar. U kishining shogirdlari Ibrohim Naha'i rahmatullohi alayh u ekinni hosilini yig'dilar. U kishining shogirdlari Hammod bin Abu Sulaymon rahmatullohi alayh yig'ilgan hosilni sovurdilar. Ya'ni o'sha ustagi bug'doy deydigan bo'lsak, bug'doyni po'stlog'ini oldilar. Pokladilar. Tozaladilar. U kishining shogirdlari Abu Hanifa, Imom Azam rahmatullohi alayh haligi bug'doyini un qildilar. U kishining shogirdlari Abu Yusuf rahmatullohi alayh ustozlari Imom Azam tayyorlagan unni xamir qildilar. U kishining shogirdlari Imom Muhammad rahmatullohi alayh boyagi xamirni non qilib yopdilar. Biz orqalardan kelganlar ana shu tayyor nonni iste'mol qilyapmiz. Ularning xizmatlarini, buyuklarning xizmatlarini shunday chetga surib, yo men o'zim qilaman, hammasini o'zim qilaman boshidan degan odam o'ziga javr qiladi. O'zini qiynab qo'yadi. Shuning uchun o'sha mazhabda yurish, mazhabni raviyalariga amal qilish bu sharaf. Bu hammasi savob.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mujtahid ijtihodida xato qilsa bitta savob, to'g'ri topsa ikkita savob berilar. Mujtahidlik darajasiga yetgan insonlarga shariatimizda ana shunday daraja berilgan. Ana shunday maqom berilgan. Endi yana bir masala, bir mazhab raviyasi bir yurtda kelib rivojlanib, o'sha joyda tomir otib taraqqi topdi. Ana o'sha joydagi insonlarni endi qiladigan vazifalar nimadan iborat? Imom Zohid Kavtari rahmatullohi alayhi kitoblarida xuddi ana shu masalada fikr yuritib aytadilarki, biror bir mazhab, biror bir yurtda rivojlangan bo'lsa, ana shu mazhab ulamolari shu yurtda ko'p bo'lsa, shu yurt ahli ana shu mazhabda yurishi vojib dedilar. Chunki bitta mazhab raviyasi rivojlangan va ana shu bitta mazhabning ulamolari ko'p. Shunda o'sha mazhabda yursin dedi. Nega? Shunda shariatni anglaydi. Agar boshqa mazhabga o'tsa bu yurtda, u odam shariatni anglamasdan o'tib ketadi. Chunki hamma ulamolar shu mazhabdadir. Demak, bizning yurtimizda qadimdan Imom Azam rahmatullohi alayhi mazhablari bormi? Mazhablarimi? Ana shu mazhabda ulamolar chiqqan va hozir ham boshqa mazhab ulamolari bu yurtda yo'q. Shuning uchun bu yurt ahli ana shu mazhabda yurishlari vojib dedilar. Ana shu haqiqat asosida O'zbekiston musulmonlari idorasini nizomnomasida quyidagidek bandlar bor. O'zbekiston hududida namozlarimiz va diniy marosimlarimiz sunniylikning hanafi ta'limoti asosida bajariladi, o'tkaziladi degan bandlar bor. Shu ma'noda bandlar bor. Bu nima uchun qilinyapti? Bu nima uchun aytilgan? Agar ana shu yurtda istiqomat qilib turgan insonlar, mo'min musulmonlar bir mazhabda yursa, u yurtda ixtilof bo'lmaydi. Kelishmovchilik bo'lmaydi. U yurtda ahillik bo'ladi. Mo'min musulmonlarning o'rtasida ahillik, ittifoqlik paydo bo'ladi. Buni biz hayotimizda voqeiylikda hayotiy tajribalar bilan buni misolini ko'p ko'rdik. Oxirgi paytlarda tashqaridan o'sha ba'zi bir namozlarimizda, xossatan ba'zi bir amallar kirib kela boshladi. Masalan, namozda qiyomda turganda oyog'ini kerish. Oyog'ini juda haddan tashqari kerib yuborish. Buni ilmiy o'rganadigan bo'lsak, bu masalani oyog'ini haddan tashqari namozda qiyomda turganda kerib turishlik to'rtta mazhabda ham yo'q. U masalan to'rt mazhab sohiblari ham olmagan. Imom Azam rahmatullohi alayhi mazhablarida oyog'ini orasi 4 enlik turadi, 4 barmoq degan. Imom Shofiiy rahmatullohi alayhi bir qarich. Imom Molik va Imom Ahmad ibn Hanbalning mazhablarida o'rta miyoni bo'lsin dedilar. Ana, demak boyagi masalani 4 mazhab olmagan ekan. Demak bu masala o'sha bemazhablarni masalasi. Nima uchun bu yurtga o'sha narsa shunga o'xshagan masalalar yuborilyapti? Maqsad boshqa. Maqsad ana shu bitta mazhab asosida yashab, hayot kechirib, ahillikda istiqomat qilib turgan, ahillikda ibodat qilib turgan qavmning o'rtasiga ixtilof tashish. Asosiy maqsad unda. Bu narsalar faqat o'sha xalqning o'rtasida ixtilofga sabab bo'lyapti. Ixtilofning sababidan ba'zilar bilan shunaqa adovat, dushmanchilik, bir-birlarini haqorat qilish, bir-birlarga ta'na aytish, har xil mu'min musulmonlarga noloyiq bo'lgan, yarashmaydigan fe'llarni bugun guvohi bo'ldik. Shuning uchun bu masalada ana shu bir mazhabda ibodat qilinsa, bir mazhabda diniy marosimlarni o'tkazilsa, ana shu yurt ahllari bir mazhabda yursa, bir yo'lda yursa, inshaalloh buni oxiri juda katta xayr, yaxshiliklarga olib boradi. Avvalambor aqida masalasi. Aqida, e'tiqod masalasi juda muhim masala. Ana shu yurtda bir yurtda yashayotgan insonlarning aqidasi bir xil bo'lish. Imom Azam rahmatullohi alayhining aqidalari, e'tiqodlari asosida bizning yurtimizdan Abul Mansur al-Maturidiy rahmatullohi alayhi degi zot Ahli sunna va jamoa aqidasidagi ikkita maktab sohibi, ikkita buyuk ustozning bittalari.
bizning yurtboshimiz, bizning yurtdoshimiz, bizning vatandoshimiz, bizning ajdodimiz. Bizdan ana shu ahli sunna va jamoa mazhabidagi ikki maktabning bittalarining sohibi chiqishi Alloh taoloning katta ne'mati. Shuning uchun bu yurt ahllari aqidada sobit qadam bo'ladilar. To'g'ri yuradilar. Sof e'tiqodda bo'ladilar. Boshqa tashqaridan kelgan aqidalarga bemalol ular zarbasini beradigan bo'ladi. Oxirgi paytda mana internet tarmog'iga kirish masalasi, har xil gaplar chiqib ketgan. Har xil aqidalarni, buzuq e'tiqodlarni eshitadilar, ko'radilar. Yoki bemazhablikka targ'ib qiladigan holatlarni ko'radilar. Eshitadilar. Mana bunday paytlarda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Alloh taolo hammamizni ana shu buyuk imomimiz Imom Azam rahmatullohi alayhi mazhablarida, yo'llarida sobit qadam bo'lib, din-u diyonatda sobit qadam bo'lib, sof aqidadan to'g'ri yo'ldan yurib bormoqligimizni Alloh hammamizga nasib etsin. Suhbatimizning nihoyasida ustozimiz bir so'zlarini eslab qo'ysak, ul janob dedilar, insonning aqidasi to'g'ri bo'lsa, o'ziga foyda, oilasiga foyda, jamiyatiga foyda va butun insoniyatga foyda dedilar. Agar insonning aqidasi buzilsa, o'ziga zarar, oilasiga zarar, jamiyatiga zarar va butun insoniyatga zarar dedilar. Alloh taolo hammamizni ana shu sof aqidadan adashtirmasin. Ulug'larimiz, faqihlarimiz, mujtahidlarimiz, muhaddislarimiz va xossatan Imom Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayhini dinimizga qilgan, islomga qilgan xizmatlariga Alloh taolo o'zi huzurida ulug'-ulug' ajru savoblardan nasib etsin. Biz ozgina ilmimiz bo'lsa yoki ahli ilmlarga ozgina ixlosimiz bo'lsa, ana shu mazhabimizni rivoji uchun, taraqqiyoti uchun xolis xizmat qilmoqligimizni Parvardigor barchamizga nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.